O'zbekistonda Onyx'ning narxlari yana 65 million so'mga qimmatladi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. UzAuto Motors Onyx avtomobilining yangi narxlarini e'lon qildi. Unga ko'ra Onyx Premier 1 Turbo AT ning narxi 207 million 347 ming so'm. Onyx Premier 2 Turbo AT ning narxi esa 214 million 748 ming so'mdan sotilmoqda. Yodingizda bo'lsa, sotish boshlangandan avval shartnomadagi narxlar Onyx Premier 1 Turbo AT ning narxi 142 million 856 ming 515 so'm. Onyx Premier 2 Turbo AT ning narxi esa 146 million 456 ming 564 so'mdan belgilangan edi. Oradan salkam 4 oy vaqt o'tib, avtomobillar narxi 61 milliondan 65 milliongacha oshib ketdi. Buni qanday tushunish mumkin? Rastamoshka yo'q bo'lib, o'zining avtomobillarini xohlagan narxlarda sotayotgan bu zavoddagi narxlar bir yil navbatda turib kutayotgan sodda xalq mashinasini qo'lga olguncha yana qancha oshadi? Izohda o'z fikringizni yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.